Assalomu alaykum hammaga, kanalimiz a'zolari va mehmonlariga. Mana xudo xolasa, ana suv qo'ysimiz safaratlarimiz yurg'izishibdi. Hozir chaqirishadi. Ro'yxatda ko'rib qo'yilay deb apparat ishlayapti. Bunda shpaklovka chiqaryapti. Mana shular turibdi. Shinelni konveyer qilingan. Elagi ham bor. Bunisida rodvin chiqaryapti. Endi nima? Kafelnikilik. Mana Seya Stone degan brend qilishgan. Bunda mana xudo xolasa kafelnikilar chiqib turibdi. Mana ishlatishdi. Hozir endi apparatimiz bu ishga tushgan. Yurib hamma yog'i to'liq topshirilgan. Xudo xolasa apparatlarni ichi mana. Se ketmonli shinegli degani. Ashibga $4,000'dan $8,000'ga qo'yilgan liniya mana shu bo'ladi. Bu yerda elakdan o'tkazib olishyapti. Elakdan o'tkazib uni tayyorlab, bunga qoplagani, pasovkaga tashlashadi. Bunda bir ish qoplaveradi, yana bu yerda ish davom etaveradi jarayon. To'xtamaydi. Kuniga 15 tonnagacha mahsulot chiqarsa bo'ladi, to'xtamay ishlasa. Bunga mana shunaqangi liniyalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha yasab ustunotga qilib beramiz hammasini. Ikkita liniya qo'yilgan $8,000'ga, mana xudo xolasa. Hamma ishlariga rivoj, ko'rganda ko'rishguncha.